Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugundan boshlab biz sizlar bilan birgalikda biokimyo kursini video dars tarzida o'tishni boshlaymiz. Demak, bugungi mavzuyimiz statik biokimyo va biokimyo faniga kirish hisoblanadi. Biokimyo darslarida biz quyidagi adabiyotlardan foydalanamiz. Birinchi o'rinda Puchibayevning biokimyo va sport biokimyosi kitobi va ikkinchi o'rinda Rahmatovning biokimyo kitoblari. Ushbu ikkala kitobdan biz nafaqat biokimyoga oid ma'lumotlarni, balki sport biokimyosiga oid ma'lumotlarni ham olishimiz mumkin va keyingi o'rinda asos biokimyoni bizga o'rgatadigan Valixanovning biokimyo kitoblarini sizlarga tavsiya qilaman. Ushbu uchala kitob ham Ziyovuz tarmog'ida joylashgan hisoblanadi. Bemalol skachat qilib olib o'rganishingiz mumkin hisoblanadi. Demak, biz mana bu birinchi mavzuyimiz davomida quyidagi rejalarni ko'rib o'tamiz. Birinchi rejamiz biokimyo fani va uning jismoniy tarbiya va sport mutaxassislari uchun ahamiyati, tirik organizmlarning elementlar tarkibi va biomolekulalarning tuzilishida qatnashayotgan atomlarning xossalari va uchinchi rejamiz organizmning suv dispers sistemasi. Biokimyo fani haqida gapirar ekanmiz, avvalambor ushbu fanni o'qiyotganingizda biokimyo fani nima o'zi, nima uchun sport mutaxassislari ushbu fanni o'rganadi degan savol kelishi albatta tabiiy. Biokimyo bu shunday fanki, organizmimiz ichiga kiradigan barcha elementlarni, ularni almashinuv jarayonlarini va ularni organizmimizda bajaradigan funksiyalarini o'rgatadi. Masalan, oddiy suv ichamiz. Suv ichganimizda birinchi og'iz bo'shlig'imizga, keyin demak oshqozonimizga va keyin qonimizga suriladi. Bu qanday jarayon, mana shu oraliqlarda yana qanday jarayonlar kechadi? Mana shularni biz biokimyo darsligida ko'rib o'tamiz. Mana shu kursni oxirida biz xuddi oddiy kitob o'qiymiz-ku, mana o'qiyapman. Biokimyo zamonaviy biologik fanlardan biri hisoblanib deb o'qiymiz-ku, xuddi shunday. Biokimyoni siz tugatayotganingizda organizmingizni xuddi kitobdek o'qiy olishingiz kerak. Masalan, sochingizni ushlaganingizda, ha, sochimda shu moddalar bor. Sochingiz to'kilyaptimi? Demak, sochimda demak, yod miqdori organizmda kamayapti yoki A va E vitamini kamayapti deb o'zingizga xulosa qilasiz. Yoki 100 metrga yugurganingizda bugun oyoqlaringiz og'rib, 10 kundan keyin nima uchun og'rimasligining sabablarini, ilmiy asoslarini mana shu fandan o'rganasiz degan umiddamiz. Demak, biokimyo fani nima uchun arxitektura universitetlarida emas, dizaynerlik yoki deylik konservatoriya universitetlarida emas, aynan jismoniy tarbiya universitetlarida biokimyo fani asosiy fan sifatida o'tiladi. Nima deb o'ylaysizlar? Albatta, biokimyo fani sport universitetlarida o'tilishining ahamiyati shundaki, biz sportchilarimiz oddiy insonlarga nisbatan, boshqa sport bilan shug'ullanmaydigan insonlarga nisbatan ko'proq energiya sarf qiladi. Ko'proq energiya sarf qiladi degani bu ko'proq kasalliklarga moyil bo'ladi degani. Ko'proq energiya sarf qiladi degani sog'lom ovqatlanishni to'g'ri yo'lga qo'yish kerak degani. Undan tashqari, sportda muskullarning faoliyati juda ham muhim hisoblanadi. Biz aytvoramiz, kalsiy kerak sportchiga, fosfor kerak deb. Aslida kalsiy organizmning qayeriga kerak? Nima uchun oddiy odamlar 0,03 mikrogram qabul qiladi-yu, sportchilar 0,3 mikrogram qabul qilishi kerak bu moddalarni. Mana shu savollarimizga, demak, biokimyo darsliklarida javob olamiz. Undan tashqari, biz kurs davomida organizmimizni asosini tashkil qiladigan moddalar, uglevodlar, oqsillar, lipidlar, nukleik kislotalar, vitaminlar, gormonlarni organizm uchun ahamiyatini, ularning funksiyalarini o'rganamiz. Shuningdek, ular organizmimizga qo'shimcha ko'p qabul qilsak zararmi, foydami? Buni ham biz kursimiz davomida, demak, o'rganib ketamiz. Yana shuningdek, ko'pchilik sportchilar qabul qiladigan biologik aktiv moddalar bor, vitaminlar qabul qilasizlar, gormonlar, energetik ichimliklar ichasizlar. Bu organizm uchun qaysi darajada foydali va qaysi darajada zararli ekanligini sizlar bilan kurs davomida ko'rib o'tamiz. O'ylaymanki, darslarimiz juda ham qiziq bo'ladi va sizlar uchun foydali bo'ladi degan umiddamiz. Biz biokimyo fanini 3 ga bo'lib o'rganamiz: statik biokimyo, dinamik biokimyo va
funksional biyokimyoga bo'lib o'rganamiz. Statik biyokimyoda biz sochimiz uchidan tortib oyog'imiz tagigacha qanday moddalardan tashkil topgan? Deylik, tirnog'imizda qanaqa modda bor, terilarimizda qanaqa modda bor, undan tashqari biomolekulalar bor, deylik, osh yeymiz, oshda qanaqa moddalar bor va ular organizmimiz uchun qaysi darajada foydali? Ular moddalar almashinuvini qaysi jihatini yuqori qila oladi va ular qaysi darajada bizga energiya bera oladi? Ularning organizmimizdagi funksiyalari qanday kabi savollarga biz statik biokimyo bo'limida javob beramiz. Dinamik biokimyo bo'limida esa aynan o'sha aytib o'tgan moddalarimizning, ya'ni biomolekulalarimizning moddalar almashinuvi jarayonlarini, ularni qonga o'tishi, qondan zaxira modda holatida qanday saqlanishi va ular zaxira modda holatida saqlanib turib, biz ko'p energiya sarflaganimizda qanday qilib ularni biz parchalab, demak, hayotimizga, hayotimiz uchun sarf qilishimizni sizlar bilan birga dinamik biokimyo bo'limida o'rganib o'tamiz. Funksional biokimyo bu umuman alohida to'qima va organlarning hayot faoliyati asosida yotadigan jarayonlarni o'rganadigan bo'lim hisoblanadi. Biz asosan funksional biokimyo qismida sport biokimyosiga urg'u beramiz. Sport biokimyosida chidamkorlik nima? Chidamkorlik aslida genetik omilmi yoki uni hayot davomida orttirish ham bo'ladimi? Sportchi organizmiga ta'sir etadigan biokimyoviy omillar qaysilar? Tezkorlik va kuchlilik sifatlarini belgilovchi omillar qaysilar? Undan tashqari, sport ish faoliyatiga ta'sir etadigan yosh xususiyatlar xususida ham gaplashib o'tamiz va albatta mana shu jarayonlar, mana shu mavzularni tushuntirishimiz borasida sizlar bilan birgalikda, demak, yana mashg'ulot qilamiz, 2 soatlab mashg'ulot qilamiz tinimsiz. Keyin qaysi laboratoriyaga borib, nimamizni tekshirtirib, qaysi moddamiz ko'pligi yoki kamligiga qarab yana 2 soat mashg'ulot qilishingga ruxsat bor yoki bu mashg'ulotni to'xtat kabi xulosalarni berish haqida ham sizlar bilan gaplashamiz. Demak, toliqish reaksiyalarini ham sizlar bilan gaplashamiz. Undan tashqari albatta eng muhim sportchilar uchun eng kerakli bo'lgan mavzulardan biri bu sportchilarning ratsional ovqatlanishi. Sportchilarning ratsional ovqatlanishi ularning energiya ta'minotida, ularning energiyalari to'liq musobaqa jarayonida, musobaqa oldi jarayonlarida yetishi uchun qanday mahsulotlardan foydalanishi kerak. Aslida bilamizki, musobaqa oldi jarayonlarida va musobaqa jarayonida alohida moddalar qabul qilinadi. Alohida, demak, oziqlaniladi. Tez hazm bo'ladigan va tez zikor energiya beradigan moddalarni biz, demak, musobaqa jarayonida iste'mol qilsak, musobaqa oldi jarayonlarida esa bizga ko'proq kuch, quvvat beradigan, demak, nutritionlarni, oziqa mahsulotlarini iste'mol qilishimiz haqida gaplashib o'tamiz va albatta sizlarga qiziqtiradigan mavzulardan sog'lom ozish va sog'lom semirish mavzulari ham, demak, bizning biokimyo fanini o'z ichiga olgan hisoblanadi. Demak, biz aytib o'tganimdek, mashqlanish jarayonida muskullarimizda turli xil og'riqlar kechadi. Yoki oyoqlarimiz mushaklari, demak, tortishib qoladi. Mana shu jarayonlarda qaysi elementlar yetmaydi? Mana shu jarayonlarni oldini olish uchun qaysi funksiyalarni bajarishimiz, qaysi mashqlarni bajarishimiz kerakligi xususida ham sizlar bilan gaplashib o'tamiz. Shuningdek, sportchilar uchun energiya taqsimoti juda ham muhim hisoblanadi. Ya'ni qabul qilayotgan energiyangiz bilan sarflayotgan energiyangizning miqdori orasidagi balans katta bo'lmasligi kerak. Agar bu oradagi balans buzilsa, ko'pgina kasalliklar kelib chiqadi. Jumladan, sizlar oxirgi paytlarda bilasiz, Muhammad Ali ismli sportchini butun dunyo taniydi, jumladan bizning universitetimizning sportchilari ham. Bilasizmi, Muhammad Ali oxirgi hayotining so'nggi kunlarida spikerlik faoliyati bilan shug'ullangan, o'sha turli xil video darslar va o'sha odamlarga o'zining hayotidan gapirib berib, demak, ma'ruzachi sifatida faoliyat yuritgan. Ana o'sha videolarni olib ko'rsangiz, ko'pincha Muhammad Ali'ning qo'llari titraganini, iyaklari titraganini, yuzlari titraganini ko'rasiz. Bu tremor kasalligi hisoblanadi. Nima uchun? Sportchilar faoliyatining so'nggi damlarida tremor kasalligi bilan kasallanadilar. Buning asosiy sababi mana shu to'qima va organlarda energiyaning ortiqcha sarflanishi va qabul qilayotgan energiyaning kamligi hisoblanadi. Hozirgi zamonaviy biokimyo fani mana shu muammolarni hal qiladi. Ya'ni siz qabul qilayotgan energiya bilan sarflayotgan energiya orasidagi balansni tekshiradi. Siz shunga qarab sizga
mashg'ulotni 2 soat mashg'ulot qilgan, 4 soat mashg'ulot qilgan degan maslahatlarni beradi. O'ylaymanki, ushbu olayotgan ma'lumotlaringiz sport faoliyatini yuritishda va jahon chempioni, olimpiada chempioni bo'lishingiz uchun sizga yordam bera oladi deb umid qilamiz. Demak, mavzuyimizga kiramiz. Tirik organizmning tarkibi. O'lik organizm bilan tirik organizmning farqi juda ham katta. Avvalambor tirik organizm haqida gapirib o'taman. Xuddi inson tirik organizm bo'lgani kabi, hayvon ham bir tirik organizmdir. O'simlik ham bir tirik organizmdir. Hasharotlar ham bir tirik organizm hisoblanadi. Deylik, bizni kitoblarimizdagi varoqlar bilan organizmimizdagi moddalarning, ya'ni varoqlardagi moddalar bilan bizning organizmimizdagi moddalarning farqi juda ham katta hisoblanadi. Ya'ni o'lik tabiat va tirik tabiat orasida moddalar orasidagi farq birinchi o'rinni tashkil qiladi. Bilamizki, Mendeleyev davriy jadvali bor. Mendeleyev davriy jadvalidagi 118 ta elementdan 26-tasi aynan tirik organizmlar tarkibida uchraydi. Biz ushbu moddalarni uchga bo'lib o'tamiz sizlar bilan birgalikda. Makroelementlar, mikroelementlar hamda ultra mikroelementlarga bo'lamiz. Ya'ni organizmimizda uchrash foizi, uchrash miqdoriga ko'ra. Demak, tirik hujayralarni bizga ma'lumki quruq moddasini 50-60% uglerod, 8-10% azot, 25-30% kislorod, 3-4% esa demak vodorodlar tashkil qiladi. Biz bularni makroelementlar deb aytamiz. Aytdim-a, hali biz har kuni qabul qiladigan oqsillar, uglevodlar, lipidlar deymiz, ana o'shalarni parchalasak, ularni tarkibida mana shu aytib o'tganimdek uglerod, azot, vodorod, kislorodlar borligini guvohi bo'lamiz. Buning uchun masalan, oldingiz suvning parchalanish reaksiyasini ko'rgansiz-a? Suvni parchalasak, vodorod va kislorod hosil bo'lgani kabi lipidlar ham, oqsillar ham, uglevodlar va boshqa biomolekulalar ham parchalanadi. Ularning parchalanishi asosida asosan mana shu 4 ta element, ya'ni uglerod, kislorod, vodorod va azot asosiy element hisoblanadi. Undan tashqari organizmni hayot faoliyati uchun, ayniqsa sportchilarning mashg'ulotlarini to'liq bajarish uchun kerak bo'ladigan elementlar bor. Bular mikroelementlar deb ataladi. Mikroelementlar organizmda 0.1%dan 0.02%gacha tashkil etadi. Bularning organizmda ahamiyatlari juda ham katta. Jumladan aytamiz, kalsiyni bekorga birinchi o'ringa qo'ymadi. Sportchi uchun kalsiy juda ham muhim hisoblanadi. Kalsiy elementi bizning qonimizga kerak, muskullarimizga kerak va suyaklarimizga kerak. 90%dan ortiq suyaklarimizning asosiy qismi kalsiydan iborat bo'ladi. Shunday ekan, bekorgi sportchiga biz kalsiy kamayib ketmasin, kalsiy iste'mol qil deb aytmaymiz. Chunki suyaklardagi va mushaklardagi kalsiyning kamayib ketishi ulardagi, demak, mustahkamlikni yo'qotishi, sport mashg'ulotlarida mushaklarda tortishish, achishish kabi holatlarni keltirib chiqarishi, shuningdek, muskullar kontrakturasini keltirib chiqarishi mumkin. Sizlar mashg'ulot qilayotganingizda bilasizlar, muskullaringizni qisqarib bo'shashayotgan jarayonda ba'zan muskullaringiz qisqaradi va bo'shasha olmay qolishini kuzatasiz. Mundoq-mundoq silaganingizda keyin muskullaringiz o'z holatiga qaytadi. Bu nima uchun? Aynan mana shu kalsiyning bizning muskullarimiz mana qisqarayotganda muskul bo'ylab yoyilgan kalsiyning o'z o'rniga qayta olmaganligi tufayli, demak, muskullar kontrakturasi vujudga keladi. Kalsiy bizga nafaqat muskul va suyak faoliyatimiz uchun kerak, balki kalsiy bizni umumiy suv balansimizda ham, umumiy moddalar almashinuvimizda ham muhim rol o'ynaydi. Kalsiy aytishimiz mumkin, biz faqatgina mushak va suyaklar uchun ko'proq kalsiy qabul qilamiz. Qon uchun kalsiy qanday qilib ular ajratib oladi? Menga masalan muskul menga kalsiy kerak, suyak menga kerak, qon menga kerak deb ajratib oladi. Organizm shu darajada aqlli tuzilganki, qonda kalsiyning miqdori deyarli o'zgarmaydi. Qonda kalsiyning miqdori o'zgarsa, bu odatda genetik omil hisoblanadi va bilasizlar, qonning quyuqlashishiga sabab bo'ladi. Ikkinchi o'rinda suyak va mushaklar, birinchi o'rinda kimga kerak bo'lsa, masalan, suyakka birinchi o'rinda kerakmi kalsiy? Suyak muskuldan oldin qabul qiladi. Agar muskulga kerak bo'ladigan bo'lsa, muskul uni dast avval qabul qilib oladi.
Shu o'rinda boshqa elementlarning ham ahamiyati juda ham katta. Jumladan natriy, magniy, kaliy, fosfor hamda xlor. Natriy va xlor moddalari, bilasizlar, bular muhim hamda kaliy muhim elektrolit hisoblanadi. Organizmimiz hujayra tashqarisida ham, hujayra ichkarisida ham ushbu moddalarni biz ko'rishimiz mumkin. Sportchilar uchun ko'pchilik aytadi, xlor zarar, xlor organizmni, demak, quritib qo'yadi deb aytishadi, ammo bilib qo'yinglar, xlor aslida elastikni ta'minlaydigan element hisoblanadi. Organizmda xlorning miqdori kamayib ketsa, bizning elastikligimiz shuncha ko'p kamayadi. Natriy va umuman xlor, kaliy elementlari, bilasiz, biz ko'proq suv orqali iste'mol qilamiz. Natriyni esa tuz bilan 75%dan ortig'ini biz tuz orqali qabul qilamiz. O'zbekiston hududida asosan natriy kamayib ketish holatlari juda ham kam uchraydi. Agar natriy, kaliy, xlor organizmingizda kamaydimi, demak bu qonning buzilishidan emas, qaysidir moddalarning organizmda yuvilib chiqib ketayotganidan dalolat beradi. Shu o'rinda magniyga ham alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Magniy bizning qon ivishimizda asosiy rol o'ynaydigan mikroelement hisoblanadi. Keyingisi, demak, fosfor. Bizlar mana insonning organizmini teri o'rab turadi, xuddi insonning organizmini teri o'rab turgani kabi hujayralarni ham ustini teridek mahsulot o'rab turadi desak to'g'ri bo'ladi. Buning nomi hujayra membranasi hisoblanadi. Hujayra membranasi ikki qavat fosfolipidlardan tashkil topgan. Fosfolipid degani fosfor va lipidlarning birlashmasidan tashkil topgan. Ya'ni bizning hujayralarimizning asosiy tarkibi fosfordan iborat ekan. Buning asosiy vazifasi hujayralarga struktura funksiyasini berishdan iborat hisoblanadi. Va bu sizlar bu rasmda ko'rishingiz mumkin, qaysi sochimizda, miyamizda, gipofizimizda qanaqa moddalar bo'lishi xususida men asosan sportga oid, ya'ni sportchilarning faoliyati uchun kerak bo'lgan elementlarni sanab o'taman. Jumladan sportchilar uchun skelet muskullari eng muhim hisoblanadi. Skelet muskullarining mustahkamligi, egiluvchanligi, cho'ziluvchanligi va qisqaruvchanligi litiy, magniy hamda kaliy elementlariga bog'liq hisoblanadi. Demak, keyingisi suyak to'qimalari. Suyak to'qimalarining asosiy tarkibi natriy, kalsiy, magniy, kaliy hamda fosfor elementlaridan tashkil topgan. Odatda suyak to'qimalarida kalsiy bilan fosfor, kalsiy fosfatlar holatida bo'ladi. Keyingisi, demak, qon. Qonimizning asosiy tarkibi bilamizki, temirdan, natriy, litiy, kalsiy hamda kaliydan iborat bo'ladi. Qolganlari yalohda to'xtalib o'tmadim. Bu ma'ruzani sizlarga elektron shaklda ham tashlayman. O'zlaringiz o'qib olasiz qolgan joylarni. Ya'ni gipofizda qanaqa, ko'zi suyuqligida qanaqa elementlar bo'ladi va hokazolar haqida. Endi ultra mikroelementlarga to'xtalib o'tamiz. 0.1%ni tashkil etsa-da, agar ular kamaysa, organizmimizda katta kasalliklar kelib chiqishi mumkin bo'lgan elementlar, bular ultra mikroelementlar hisoblanadi. Ularni tarkibiga, demak, bor, temir, manganiz va boshqa og'ir metallar kiradi. Ular organizmni 0.1%ni tashkil qiladi, ammo ular organizmda muhim vazifalarni bajaradi. Masalan, oddiy temir moddasini olamiz. Temir moddasi kamaysa, bilamizki, gem moddasi temir moddani tutmay qoladi va natijada gemoglobinimiz pasayib ketadi. Bu, demak, bizning hayot faoliyatimiz uchun juda ham muhim moddalardan hisoblanadi. Shuningdek, oltin ham ultra mikroelementlarga kiradi. Oltin haqida eslab qoling. Demak, ma'ruzamizning oxirida oltin haqida sizga savol beraman. Organizmning suv dispersiya sistemasi. Xuddi o'simliklar suvga qanchalik muhtoj bo'lsa, inson organizmi ham suvga shunchalik muhtoj hisoblanadi. Suv olganda, suv ichganda o'simliklar, bilasiz, to'g'ri holatini saqlaydi. To'g'ri holat degani suvga to'yingan holati. Agar suv berilmagan o'simlikni kesib ko'rsangiz, ichidan suv deyarli chiqmaydi. Suvga to'yingan o'simlikni kesib ko'rsangiz, oralaridan suvlar chiqishini ko'rishingiz mumkin. Bu organizmning to'g'ri holati hisoblanadi. Xuddi shu kabi inson organizmining
go'zalligi, baquvvatligi, chidamkorligi, toliqishi, energiya yetish-yetmasligi bevosita suv bilan bog'liq hisoblanadi. Demak, hayotning asosi hisoblanadigan suv bizni organizmimizning ham asosiy qismini tashkil qiladi. Suv bilamiz vodorod va kislorodning birikishidan hosil bo'lgan hisoblanadi. Shuningdek, suvning tarkibida turli xil kalsiy, fosfor, kaliy, magniy kabi elementlar ham mavjud. Bular tabiiy suv resurslarida uchraydi. Shu o'rinda ko'pchilik beradigan savolni ham javobini berib o'tmoqchiman. 100 gradusda suv qaynaganda ushbu elementlar yo'qolib ketadimi? 100 gradusda suv qaynaydimi, ovqat qaynaydimi, ushbu elementlar saqlanib qoladi. Faqatgina agar masalan ovqatlar qaynaganda vitaminlar yo'qolib ketishi mumkin. Shu xususida oladigan bo'lsak, bemalol suvni qaynatib ham ichishingizni tavsiya qilaman. Demak, organizmda umumiy suv massasi bizni eng ko'p holatimizda muskullarimizda suv saqlanadi. 50.8%imizni suv tashkil qiladi. Shu o'rinda bilamiz, ko'pchilik mana oldimga talabalar kelganda, sog'lom ozish va sog'lom semirish haqida gapirayotganimizda, kimgadir suv bilan ozish, kimgadir suvsiz ozish haqida ozish bilan bog'liq bo'lgan retsept yozsam, ustoz nega bunga suv bilan ozishni yozdingizda, menga suvsiz ozishni yozdingiz deb savol beradi. Aslida bu oladigan musik mantiqan to'g'rimi? Ham oz ikkita ozadigan odam bittasiga suv ich deyapman, bittasiga suv ichma deyapman. Buning asosiy sababi agar organizmda yog' qatlamlari mavjud bo'ladigan, yog'ning hisobiga ozadigan bo'lsak, biz suv iste'mol qilamiz. Chunki yog'larning parchalanishi uchun suvning ahamiyati katta. Agar biz muskullar hisobiga vazn tashlaydigan bo'lsak, demak, suvsiz vazn tashlashimiz kerak bo'ladi. Jumladan hamma taniydigan Habib Nurmagomedov bilamiz, UFC bo'yicha jahonni taniydigan, demak, sportchi hisoblanadi. Habib Nurmagomedov odatda muskullaridagi suvni chiqarib yuborish hisobiga, demak, o'zini vaznini saqlaydi, chunki ularda yog' qatlami, demak, kamroq bo'ladi. Yana aytishim mumkin, agar muskullarda suvning kamayib ketishi esa muskullarni taram-taram bo'lib yorilib ketishiga ham sabab bo'ladi. Ikkinchi o'rinda miya faoliyati uchun ham suvning ahamiyati juda ham katta, chunki miya miyaning 2.7 qismini, demak, suv tashkil qiladi va tish emallarimizda suv 0%ga teng hisoblanadi. Bugungi darsimiz mana shulardan iborat: hujayraning elementar tarkibi, suv distrib sistemasi va biokimiya faniga kirish hisoblanadi. Darsimiz so'ngida sizlarga savol bilan murojaat etaman. Ushbu savolning javobini Telegram profilimga jo'natasizlar va mana shu 18 ta ma'ruzamizdan keyin kim eng ko'p javob bergan, to'g'ri javob bergan bo'lsa, biz ularni kitob bilan taqdirlaymiz. Kitob sifatida aynan sportchilar uchun eng kerakli bo'lgan motivatsiya bera oladigan, kuch va energiya bera oladigan, uning yengil jihatdan qanchalik kuchli ekanligini bildirish uchun ham Marsel Brionning, demak, "Men kim sohib Qur'on Jahongir Timur" asarini tanladik. Ushbu savolning javobini bergan oxirgi 3 ta g'olibimiz bo'ladi. 3 ta g'olibimizga ushbu kitobni, demak, sovg'a qilamiz. Savol quyidagidan iborat. Bilamiz, hozir oltin haqida to'xtalib o'tdim. Oltin organizmimiz uchun muhim omil hisoblanadi. Oltin nima uchun organizmning qaysi faoliyatida ishtirok etadi? Organizmning qaysi faoliyatida ishtirok etadi? Bu birinchi savolim. Ikkinchi savolim, bilamizki, erkaklar uchun oltin zararli hisoblanadi, ayollar uchun esa foydali hisoblanadi. Buning sababi nimada? Mana shu savolning javobini Telegram profilimga, ya'ni kuchukcha sohibqironi Telegram profilimda kutib qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat.